الله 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 ما لنا مولى سوى الله كلما ناديت ياه قال يا عبدي أنا الله زحزحي الحجب فقلبي غاب في ظلمة ذنبي نظرة في العمر حسبي تجعل الميت حيا كلما ناديت ياه قال يا عبدي أنا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد. Hürmetli qarindoshlar, biz bugun sura Niso'ninki 38-oyatiga keldik. Ilgirki oyatlarda Alloh subhanahu va taolo bixillik masalasini tilga olgan. Asli bu bixillik masalasi nima munosabat bilan bu oyat tilga olingan desa, Allah oila munosabati va biraz kengaysak jamiyat munosabatidagi eng yaxshilanishninki, ittifoqlikninki, mustahkamlikninki tub asosi boshqalarga yaxshilik qilish. Bu yaxshilik ota-onani markaz qilgan shaklda chambasimon kengaydiganlik haqida ta'limotlarni bir bo'lgandan keyin kishi yaxshilik qilib bo'lib boshqalarga cho'nglik qilish, takabburlik qilish yaxshi emas deb buni so'zlagan. Undan keyin yaxshilik qilishga qarata bexillik qiladigan kishilar haqida so'zlab, bexillikning aslida insonning vujudidagi insonni xuddi bog'lab olgan bir tumi chambarga o'xshash ma'naviy kasal ekanligi. Bexillik inson o'zidagi mol-mulkni boshqalarga berishga ham ko'ngli olmaslik emas, hatto boshqalarning berishini xohlamaydigan bir ig'ir maraz ekanligini tilg'ilib, bu ishning kufrlikqa iboradiganligi bilan eskartgandi va xorlig'uvchi ig'ir darajadagi azob bilan eskartgandi. Bugungi oyatda yana Alloh subhanahu va taolo shu ijtimoiy jamiyatdagi yana bir sinf kishilar haqida so'zlayotdi. Bayatni deganimizdek oldingi darsda bixil qalbi tor odamlar haqida so'zlagan bo'lsa, endi bu oyatda ularning tam qarshisidagi xajlaydigan, chiqim qiladigan, o'zidagi imkoniyatni boshqalar bilan o'rtoqlashadigan, ammo buningdagi niyati to'g'ri bo'lmagan, niyati sop bo'lmagan maturdagi kishilarni tilg'ilayotdi. Davot bu Alloh subhanahu va taolo astag'izu billah والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. Yani davatıda özlerinin mallarını kishilarga riyo qilish uchun kishilarni ko'zlab turib, kishilarning maqtishi yoki hurmati degandek bir muddaolar bilan chiqim qiladigan kishilar, bular Allohga va oxirat kuniga ishonmaydigan kishilar bular. Kimki shayton hamroh bo'ladi degan, yani bunda odamning hamrohi shayton degan gapda hamroh bo'ladi ekan, bunda hamroh noiti yomon hamroh bu degan mazmunda oyatda bir bizga yana bir turli kishilarni so'zlayotdi. Qaranglar. Ilgirki oyatda bixillik haqida so'zlagan. Endi bu oyatdagi so'zlangan so'z temisi xajlaydi. Chiqim qiladi, sarf qiladi, ammo nishoni aniq emas. Nishonini aniq qilgan taqdirda intayin ojiz bir tuvan nishon. U o'simi kishilarga rioya qilish, kishilarga riyo qilish, yani kishilarga ko'rsatish. Yani amaliyotda qarindoshlar, bizning qilayotgan yaxshi ishlarimiz, mayli iqtisodiy jihatdagi iqtisod sarf qilishlarimiz bo'lsin, yaxshilik yo'llariga, boshqa ilmiy ishlarimiz bo'lsin, yoki Alloh yo'lida jihad qilganga o'xshash eng buyuk ishlarimiz bo'lsin, Alloh bilan qilgan bir savdo bu amaliyotda. Qur'onda buni Alloh
savdo sifatida tilg'anadi. Biz bir ish qilamiz, buning qarshiligida Alloh bizga bir mukofot uradi. Endi riyo qilgan odam dal o'zining qilayotgan bu ishi, hajlayotgan pulisini Allohga sunmay, Allohga satmay yoki Alloh bilan qilmay bu savdoni odatdagi odamlar bilan qilgan bo'ladi endi. Ya'ni Allohning beradigan mukofotini ko'zlab ish qilamiz, Alloh uning qarshiligida bizga mukofot uradi, savdo bitadi. Ammo aksicha bo'lgan taqdirda-chi, atrofimizdagi Ahmad yoki Mehmet Samatlarning bir ishga qiz madhiyasini yoki ularning ko'zida cho'ng ko'rinishini, qiladigan ancha-muncha ikromlarini, bir o'rinlarda to'yga chaqirishni, shuningga o'xshagan ijtimoiy jamiyatdagi o'rin, nom, obro'y ne deb qilgan bo'lsa, ya'ni madam sodni Alloh bilan qilmay, kishilar bilan qilgan bo'ladi. Bu yerda biz ko'zlagan sodi nishonining bizga qanchalik foyda beradiganligini o'ylanishga tegishli bir hisob chiqadi bu yerdan. Allohdan olamiz degan vaqtimizda Alloh qanchalik beradi. Kishilardan olamiz degan vaqtda kishilar qanchalik beradi. Menda bir hikoya bor. Osmon radhiyallohu anhu'ningki hayotida bo'lgan bir voqealik. Osmon radhiyallohu anhu bilisizlar Saudiga sirtdan mal keltirdi. Mal keltirgandan keyin taraf-tarafdan Saudigalar Osmon radhiyallohu anhu bilan savdo qilish uchun kelishdi. Osmon radhiyallohu anhu malga yuqori baho qo'yib kelib, men deydi. Bu savdoni kim bilan qilaman? Alloh bilan qilaman. Ya'ni bu yerda bir ifodasi bor. Menga sizlardan yuqori qo'ygan, baho yuqori qo'ygan birisi keldi. Hammasi bu kim bu endi bu? Biz o kadar yuqori baho. Men uni Allohga sotdim. Ya'ni bu yerdagi ifoda buning asosiy munosabatlik temasi boshqa, ammo men ifodalamoqchi bo'lgan nuqtam shu. Ya'ni biz nima ish qilsak, qanda bir yaxshi ishni qildik degan vaqtimizda buning qarshiligini oladigan tarafni qana qilishimiz kerak, to'g'ri bekitishimiz kerak. Agar biz xuddi bir misol olay, melimizni pulisi chiq masalan, pulni to'lashdan qiynalmaydigan mablag'i ko'p tarafga setish bilan mablag'i oz pulni biralashga iniq emas tarafga setish to'g'ri kelib qolsa, biz insonchilikda bir savdoda tabiiyki qaysi tarafni tanlaymiz? Tabiiyki pulni biralaydigan, vaqtida biralaydigan, bagandimi yuqori biralaydigan tarafni tanlaymiz. Agar aksi taqdirini tanlagan vaqtda bizning erishadigan javobimizning bo'ladi, ahmaq savdoga olamiz. Ziyon tatgan savdoga olamiz, qaranglar. Aynı şekilde dünyada qilayotgan ishlarimiz bir savdo. Biz bu savdodagi qarish tarafini to'g'ri tanlashimiz kerak. Yo'l oldimizda ya Allohni tanlaymiz, mukofotni Allohdan olamiz, ya atrofimizdagi insonlarni tanlaymiz, riyo qilamiz, insonlarning madhiyasi uchun qilamiz, uningga erishimiz. Bu ilohiy adolat. Kim nimani ko'zlasa, şuna mukafatı erişidi. Yani Allah hiç kimge zulüm qilmaydi. Allah Sura Tövbe'ninki 111. ayetida qarindoshlar. Mu'minlarning qilayotgan ishlarini, sarf qilayotgan jonlarini, mollarini o'zining qanday shaklda oladiganligini tasvirlatib deydi. Innalloha ishtara minal mu'minina anfusahum va amwalahum bi anna lahumul jannah. Allah mu'minlarning ularning jonlarini, mollarini cennet bedeliga setib oldi. Setivelish ifodasi. Setib olgan vaqtda bizga beradigan qarshilik nima? Cennet. Nimishqa biz ishlarimizni satmoqchi bo'lgan zot, amallarimizni satmoqchi bo'lgan zot, jinimizni satmoqchi bo'lgan zot, malimizni satmoqchi bo'lgan zot buyuk zotki, buyuk beradi. Bütün kuch qudratning egasi bo'lgan, bütün imkoniyatning egasi bo'lgan zotki bizga beradiganimi o'ziga loyiq ravishda buyuk bo'ladi. Ammo Allohni qo'yib odatdagi insonlarga satsaqchi. Qilayotgan jihodimizni odatdagi insonlar uchun qilsaqchi. Qilayotgan ishlarimizni odatdagi insonlar uchun qilsaqchi.
Bunun misali Sure Baqara'nın 264. ayeti okup ötken kemmeseli seffanin aleyhi turabun fe'esabehu vabilun feterekehu salda. Bizning qatqaşlarımız bir silliq appak taşqa oqşaydı. Üstüde azıraq çang tuzang topu var. Bu çang tuzang topuğa yağmur şunda düştü mü? Azıraq su düştü mü? Hiç mi qalmaydı üstüde. Yani bizning erişidiganimiz muşu taşның üstüdeki çang tuzangı oqşaşlar. Yani hiç nimege erziməz bir nəs oldu. Bu kadar. Yani mesele nait inip. Ayet bizge meseleni o kadar inik bir şekilde izahlap berwatıdı. Yani özünün mal mülkünü yoki jenini bu yolda sarf qilib turib, ammo nishoni to'g'ri tanlayotgan odamning qalbida iymon o'rinlashmagan odam bo'ladi. Yoki o'rinlashdi deyilsa, rasmiy o'rinlashmagan, ya'ni ojiz demakchi. Chunki u odamning qalbida haqiqiy iymon bo'ldigan sho'p qolsa, sog'lom iymon bo'ldigan sho'p qolsa, qarshi tarafidagi zotning bizga qaytiradigan ajri, marhamatining buyukligini tushunsa, ko'ziga atrofidagilarning birdig'ini faqat ko'rolmaydi. Qanchalik ish kishilarning hurmati, kishilarning o'tirdagi yuz obro'y, masalan, ijtimoiy nupuz, ancha-muncha ikrom, so qanchalikda Allohning birdig'an jannatining oldida qanchalik narsalar o. Agar musha ahvollarning hammasini tushunib turib, bilib turib, yana qilayotgan ishlarimizni boshqalar uchun qildikmi, bizdan ahmoq savdogar emas, bizdan ziyon, ortiqroq ziyon tortadigan savdogar emas. Allah bununla cevabən nima deydi? Sen bu işlerini kishilarga riyo qilish uchun qildingmi? Tam. Sen maqsad qilgan, ko'zlagan narsanga erishding, haqsini ko'tarding, maqtadi. Sen ko'zlagan ikromni qildi masalan. Tamam, tugadi sening ishing. Chunki sen meni ko'zlamading, men beradigan mukofot jannatni ko'zlamading. Insonga ko'zlamagan narsani berish zulm bunga nisbatan. Ilohiy adolat shuki, inson nimani ko'zlasa shunga erishadi. Allohni ko'zladimi, yarasha erishadi. İnsanlarning maqtashlarini, ijtimoiy nupuz o'rinni ko'zlami unga erishadi, loyiq. Ya'ni o'zining erishmoqchi bo'g'inga qanaq bo'ldi, erishib bo'ldi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam qiyomat kunisi hech qanday soy yo'q kunda Erişinin sayısında sayıdılığın yeti türlük adamның içinden birisi özünün on kulu kılgan sadikatını, yaxşılıqını sol kulu bilmegen adam degan bir şekilde sadikatını riyasız, ihlaslan kılışının ki ne kadar mühim, Allah'ın nazarında ne kadar yuqur mertebeli işkellikini ispatlatmışqa. Çünkü özümüzden sağlam aklı ölen oynayıp bakkan vaktimizde biz yaxshilik qilgan vaqtimizda yaxshilikni birisiga qilamiz. Bu yerda bir bäguchi va og'uchi shakllanadi. Bizning o'rgangan va bilgan qarashimizda bäguchi qo'l og'uchi qo'ldan yaxshi. Ham bu yerda qilayotgan ishlaringni oshkorlading, boshqalarga ko'rsatding degan gap. Sen yeni birilerini başkalarının aldığında mehcup kıldın degan gap. Mesela çünkü biz birovga yordam qildik iqtisodiy jihatda yoki boshqa jihatda, boshqalarning oldida ko'z qildikmi, bizning qilgan yordamimizdan, yaxshiligimizdan o'ta qarshi tarafninki ruhiy pastlaydi, ruhiy tushadi. Unga moddiy yordam qilib, ma'naviy jihatda uni qanday qilib sundagan bo'lamiz. Bu holatda balkim bizning boshqalarga qilgan yaxshiligimiz bundan kim kishilarga nisbatan salbiy ta'sir bo'lishi mumkin. Shuningcha Alloh subhanahu va taolo nima deydi? In tubdus sadaqati fa ni'mahiya. Yani Sura Baqaraning 271-oyat. Agar sadaqatlarni yaxshilikni oshkor qilsang tamam, umi bo'ladi, yaxshi. Va in tukhfuha va tu'tuha al-fuqara fa huwa khayrun lakum. Agar uni maxfiy qilib kambag'allarga bersanglar, bu sizlar uchun yaxshi. Va yukaffir ankum min sayyiatikum. Sizlarning qilgan xatoliklaringizni bu o'chirib tashlaydi. Vallohu bima ta'maluna xabir. Alloh qilayotgan ishlaringizdan hammasidan xabardor da'vatidi. Oyat bizga buni qana qilyotidi, da'vatidi. Endi
Agar qilayotgan ishlarimizni o'rtaga chiqib oshkorlash, boshqalarga ulgu bo'lish, yaxshi ishdan birini jamiyatda umumlashtirish uchun bo'lsa masala yo'q. Mana aniq qilingdi bo'lsin. Muhimi biz shu ishni qilayotgan, boshqalarga shu yaxshilikni berayotgan vaqtimizda qalbimiz Allohga bog'lansinki, qilayotgan ishlarimizning mukofotini, qarshiligini kimdan olayli? Allohdan olayli. Ammo qalbida riyo qilib turib, boshqalarga ko'rsatib turib, meni yo'g'on bilsin, cho'ng bilsin, menda ish qilsin deb turib, yaxshilik qilgan odam, sadaqat qilgan odam u vaqtida tamom qilsa bo'ladi u ma. Bunun faqat bir yaxshilik tarifi bo'ladi. Muhtojlar, qiyinchilikda qolganlar, shu yaxshilik erishganlar undan foydalanadi, ammo shu odamning o'zi Allah'tan ecir girişemiyordu. Bir yerde ziyan tadadığını şu adamdan üzülüdü. Ama etrafındakiler, şu yaxşılık erişkenler bunun da menfaatinde. Onu mu tosmayımız? Şu ayette in tubdu sadakat fe ne'immahiye. Aşkar kılsanlar mı yaxşı? Kılıverenler. Ama yuşurun kılsanlar bu tehim yaxşı davatıdır Kur'an. Nimişka mühim nokta kalp meselesi. Yuşurun kığa vakitte köp ihtimal kalpten çatak çıkmaydı. Aşkar kığa vakitte köp ihtimal kalp sağlam qalb bulanmaydı. Mesela o ama şunu olsun qilish kerak. Çünkü mesela sen Allah'tan ecir erişemigen takdirde, ma etrafındakiler nima qiladi? Foydalanadı bundan. Andikin ayetning oxirida qarindoshlar mollarini kishilarga riyo qilish uchun qilgan kishilar deb oxirisida bularni qana sifatlayotdi. La yu'minuna billahi va la bil yawmil oxir. Bu odamlar ne Allohga, ne oxirat kuniga ishon. Chunki haqiqiy ish olsa, bizning qilayotgan yaxshi ishlarimizning kimga qartilishi kerak ekanligini obdan tanlay oladi. Chunki Allohni haqiqiy tunigan odam, Allohga haqiqiy ishongan odam qolganlarning ishlari ko'zga ko'rinmaydi. Allohning otasining oldida, Allohning jannatining oldida boshqalarning bizga yetkazilgan har qanday ishi ko'zga ko'rinmaydi. Oxirat kuniga ishongan odam, oxirat kunida hech kimning qilgan ishining bir tiyinlik zarracha zulmga uchramasdan jazosining mukofotining to'liq berilganligini ishongan odam dunyoda erishadigan har qanday narsa unga nisbatan hech narsa ko'rilmaydi. Demak bu riyo qildi degan gap bu odamning kallasida Allohning hajmi loyiq ravishda emas. Allohning o'rni bekmaklik, oxiratga nisbatan tunishi to'liq emas. Oxiratning ahvoli bu odamni qilgan ishini oxiratdagi manfaatini ko'zlab, oxiratdagi mukofotini ko'zlab qiladigan darajaga ep boramidi degan gap yani. Hisobda mayli bixillik qilgan odam bo'lsin, mayli iqtisodini riyo qilib qilgan odam bo'lsin, bu o'zining o'ziga va o'zining iqtisodiga dushmanlik qilgan odam. Chunki payg'ambar alayhisolatu vasallam hadisda qiyomat kunisi tunji qilib hukm chiqariladigan, savol-so'roqqa tortiladigan 3 turli odamni tasvirlaydi u hadisda. Birisi Alloh uningga ilm ato qilgan kishi. Qur'on o'rgangan kishi, Qur'on o'rgatgan kishi. Bu savol-so'roqqa tortildi. Yana birisi Alloh yo'lida jihad qilib o'ldirilgan kishi. Yana birisi Alloh uningga o'z fazli marhamatidan iqtisod bergan. Bu iqtisodni sarf qilgan kishi. Bularga kelib Alloh subhanahu va taolo qariydan, ya'ni Qur'on o'rgatgan kishidan so'raydi-ki, "Sen Qur'onni o'rgatmadimmi? Payg'ambarimga tushagan shu Qur'onni o'rgatmadimmi?" deyilsa, "O'rgatli ya Rob. Nima ish qilganda bo'lsa, men kecha kunduzda o'qidim, o'rgandim." Yo'q aytdim. Yolg'on aytdim. Alloh yolg'on aytdim deydi, malaikalar yolg'on aytdim deydi. Balki sen bu qilgan ishlarning hammani mandaq nishon uchun qilding. Voy qorim ekan deb qilding. Voy molli ekan deb qilding. Qiroati uzgan deb qilding. Voy bilimli ekan deb qilding. Zaten sen ko'zlagan bütün nishonlarga erishib bo'lding. Haq deb bo'ldi uni. Ya'ni sen nishonlagan nishon bo'ldi. Ondan keyin pul egisi, ondan keyin mujohid mush tartib bo'yicha hammasi keltirilib, o'zining qilgan ishlaridan so'raladi. O'zi qiyomat kunida men bunday qildim deyilsa-mu, ammo bularning dunyoda qilgan unda bo'lmag'achqa Alloh uni sen yolg'on qilding deydi. Sen pul melonni sarf qilishda
Sizne vay sıhhiken, mertken desin nopuz, yoki 100 avro cemiyetdeki o'rning uchun qilding, xalqning ikromi uchun qilding. Mush noktalarda bularning hamma ishlari qanday bo'ladi? Rad qilinadi. Ya'ni chunki bu o'zining qilgan ishidan, mayli sarf qilgan iqtisodi va boshqa ishlardan ko'zlagan narsaga erishib bo'ldi. Ko'zlagan narsa erishgandan bo'ldi, masalan, ilohiy adolatimiz shu. Allohning rizoligini ko'zlamagachga erishamaydi. Jannatni ko'zlamagachga erishamaydi. Ba'zilar so'raydi-ku, xuddi qarshi chiqqandeklar. Masalan, dunyoda insonlarga o qadar töhbilarni qo'shgan ba'zi kishilar bor. Masalan, elektr tokni ijod qilgan, uni ijod qilgan, buni ijod qilgan. Bular tuyuqsizlanib kiplam so'raydi-da, bularda o'z haqiqatini jannatga. Agar musulmon bo'lmasa, bular jannat kirmaydi deyilgan shaklda javob berilsa, bu insonga bu qadar töhb qo'shgan odam jannat kirmamdi deb o'qtiqibdi. Hey, shu ishni qilayotganlarning o'zi jannatga kirishni xohlamagan odamlar bo'lsa, jannatga kirishni xiyolida bir qitim o'ylab boqmagan odamlar bo'lsa, ko'zlamagan, nishonlamagan odamlar bo'lsa, o'zi o'ylamagan yoki akirib qo'yib qanday qilsa uni. Ilohiy adolat shuki, kim nimani ko'zlab ish qilsa, shundan qarashidi. Dunyoda mayli qanchalik kashfiyot, qanchalik yaxshiliklarni qilib kelsin, qilgan yaxshiligi va ijod qilgan ijodiyatidan nimani ko'zlagan shundan qarashidi. Pulni ko'zlaganlar tamoman pul topadi. 100 avroyni ko'zlaganlar tamoman 100 avroy topadi. Huquq mansabni ko'zlaganlar huquq mansab topadi. Tamom irish bo'ldi. Tekrar ta'kidlayapman, ilohiy adolat bu. Ahiretni ko'zlamadi, jannatni ko'zlamadi. Nimish qiladi Alloh subhanahu? Ko'zlamagan, o'zi istamagan narsani nimish qiladi Alloh subhanahu va taolo. Ammo bu nuqtada bizning muhim bir ta'kidlab qo'shib tegishlik bir gap bor. Din riyo qilgan odamni qilmadimdi. Yo'q. Riyo qilsa qilaversin. Ammo dinning ta'kidlaydigani qilgan ishingni riyo qilma. Allohni ko'zla. Bu ta'kidlaydigan ammo riyo qilib turib qiladigan odamni qilaver. Chunki buning ziyon tortadiganini o'zi, ammo qilayotgan ishlaridan atrofidagilar va munosib taraflar paydo bo'ladi. Agar bu ilmiy odam bo'lsa, riyo qilib turib ilmiy xizmat qilgan bo'lsa, qilaversin. Buning ziyon tortadiganini o'zi qiyomat kuni esa, ammo buning ilmidan boshqa paydo bo'ladi. Riyo qilib turib iqtisodiy yaxshiliklarni qilib, sadaqatlarni qilib, insonlar uchun yaxshi ishlarni qilib qo'ydigan odam bo'lsa, qilaversin. Boshqalar paydo bo'ladi. Ama bunun üstü ziyan tortadi. Riyo qilib turib jihad qiladigan odam bo'lsa, qilaversin. Bunun jihadidan munosabatlik inshaalloh paydo bo'ladi. Ammo o'zi riyo qilgan bo'lsa, ziyonni o'zi tortadi. Amaliyotda ikki kishi to'g'riliq bo'lyapti mazmun ilgirki oyatlardan hozirgi oyatda. Birisi bixil haqida bo'lyapti. Oldingi oyat so'zligimizda Mao oyatda riyo qildigan kishi haqida bo'lyapti. Mayli bixil olsun, mayli riyo qildigan odam bo'lsin. Masalan, bixilni gapini tilga olsak, bixil o'zining pul mollarini to'plab, xajlamay, eng oxirida hisobda bu pul moldan o'zimi mahrum qoladi. Bu toplagan mal dünyasının mağazını çaqıdığanlar başqalar oldu. Ya kendiki miras qorduruldu. Mesela deyli hayatının ahirgacha şu dedik qo'yamiz oldingi darsda bixillik bunun bir iqtisodga ehtiyoj bo'lib qolganligi tufaylidan buni to'plagan ish emas. Qalbidagi bir maraz bu, ruhiy kasal bu. Ochko'zlik kasali. Bu kasal ha qancha buningga 100 yil o'tgandek mal dunyo olsa-mu bu odamni xayl etkizmaydi. Toplaydi. Vaqt bir yakiladi. Hayotida buningga uni siz yan qiladigan, buni siz yan qiladigan, aqallisi mashinada o'tasiz yan qiladigan bir kasallar olishdi. Doktor uni yemang, buni yemang deydi. O'zing foydalanmaydi. Yurib ketgandan keyin bolasi kelib, ya o'yin tomosha bilan o pulning mag'zini chaqadi, ish qilib bir shaklda qanaqa qiladi, ketadi endi. Bu qanaqdirlikqa pul mol dunyoni to'plab bu şekilde xuddi Allah'ın bu dünyaya ulaşılgan kanuniyetiga qarşı chiqqandek bir ish. Chunki har insonningki bu dunyoda yeydigini belgilangan, ichdigini belgilangan, milliarder odamning mu yeydigan ichdigining cheki va eng aqalli turmushdagi odamning mu yeydigan ichdigining nimasi va cheki va. Yani hisobda bu adam toplagan mal dünya yani şu pul mal dünyanın Allah yaratgan bir xizmatni qilaveradi. Faqat bu adam o'zida qildimi Allamıyor. Mesela bu adamning million pulusining bir xizmati va hayotda.
bu xizmatni bu odamning qo'lidan qilinsa, qiyomat kuni ajrga erishadi. Bu odam topildi dunyodan ketdi. Bu mol dunyo balasining qo'lga o'tgandan keyin o'rtaga chiqadi. Xaylanadi, bazani jonlantiradi masalan, yoki bu odam qilmagan yaxshini balasi qiladi. Demak, bu odamning zini hisobda uzgurudi. Allohni aldayman deydi, Allohga baxillik qilaman deydi, hisobda qanday qilgan o'ziga baxillik qilgan bo'ladi. Amaliyotda o'zi hayotida sarf qilsa pulni, buning ajri o'ziga bo'ladi. Odatda inson hadislardagi mazmunlarga asosan qilgan sadaqat, qilgan iqtisodiy yaxshilik bu insonning iqtisodini ko'paytiradi yoki kengaytiradi, qana qilmaydi, ta'latmaydi amaliyotda. Masalan deylik, biz bayatdan toplagan mal dünyası balasqa qilib. Hayotidagi ahvollarni kuzatib boqqanimizdami? Men mal dunyoni toplayman. Yeni bir inson bor, yeni bir kishi bor. O kishi o'zining iqtisodini yaxshi yo'llarga sarf qilgan kishi. Masalan, o odamninki sarf qildi. Bir ikki binosi bor deylik, ma'qul, yoki ikki ya'ni yeri bor deylik. Bu adamning sarf qildig'ini tugab, ya'ni bu odam yaxshilik yo'lida sarf qilish uchun binosini shunday sotadi. Bu pul mol to'plagan bixil odam ko'ziga bir chiroyli ko'rinadi, qalbida bir narsani o'ylaydi, binoni oladi. Bu bir binoni shu bino bilan qilib qolgan bo'ladi. Ya'ni bu pul haliqi binoning egasi bo'lgan yaxshi odamning qo'liga o'tib, uning qo'lida sarf bo'ladi. Ammo hayotda mayli bu odamning yoki yaxshilik yo'llariga sarf qilgan odamningki erishdig'ini, yeydig'ini, kiydig'ini, ichdig'ini tamamen asosan degidek o'xshash. Her ikkalasi dunyodan ketadi. Birisi rahat bir şekilde ko'ngil ozodlik bilan o'zining vazifasini ado qilib, qo'lga berilgan imkoniyatning vazifasini ado qilib dunyodan ketgan bo'ladi. Bu uni topildim, buni topildim, anchalik pul topildim deb pulning sonini yoki sog'an binolarni, xishkesaklarni tutib qilib qoladi va dunyodan ketadi. O narsalar o'z patida qolib qoladi. Bu odam tatadigan ziyonni kimga tatgan bo'ldi? O'ziga tatqizgan bo'ladi, qarindoshlar. Endi bu ahvollar qarindoshlar. Bu ahvollar mayli baxillik qilgan odamning baxillik masalasi olsun yoki riyoxo'rninki riyo masalasi olsun, bu biz ayiblayotgan, Qur'on ayiblayotgan bir ish. Buningga turtki bo'lgan, bo'lgan narsaning tub asosiy sababi shayton deb tushunadigan bir omil var. Hem öyle bilimiz bunu. Şeytan hukumi ya cinlardan terkip tapkan, bunun beşi iblis, cinlardan terkip tapkan bir grup var. Ya ki insanlardan terkip tapkan bir grup buludu. Ancak insanı azdırıdığan neyse, birisi şeytanın insan kıldığan hücumudan başka, insanın özünün kalbideki bir heves. İki xil narsa var şeytanlar, insanı azdırıdığan, şu narsalarga qana qıldığan baradığan. Ya insan ne özünün nefsi doğru yollardan, yaxşı yollardan başka yoqqa qayırıp yaman yollarga ittirdi. Bu bir. Eğer özünün nefsini yengalese, şu vaqtda şeytan hücum qıytıdı. Şeytan aktif faoliyat qiladi, vesvese qiladi va buni qana qiladi? Yo'ldan chiqaradi. Endi kishini yani şeytan bilan nefsinin gepi nereden chiqib qoldi qarindoshlar desanglar, chunki oyatning oxirisida oyat bizga bixil odamning ayiblarini so'zlab bo'lgandan keyin kimki uningga şeytan hamro bo'lsa, bu bek yomon hamro dedi ya. Yuqori degandek bixillikning omili yoki riyo bilan ish qilishning omili insonning qalbidagi şeytan. Bu şeytan insonga nisbatan bayat deganimizdek insonning nafsi insonni u yoq bu yoqqa haydaydi ya. Haydab inson o'z nafsini g'olib kelgan vaqtda andan keyin şeytan bu odamning qashig'iga kelib şeytan hujum qo'ydi. Ya'ni şeytan biroz kuchli insonning nafsidan
keyinki insonni ozdiradigan bir narsa. Inson o'zini yengaligan taqdirdami, keyinida uni hujum qiladigan bir nim bor, shayton bor. Shu tufayli biz biroz nafs, ondan keyin nafsning insonni ozdirishi, shaytonning insonni ozdirish qatorliq nuqtalarda biroz qana qilish to'g'ri keladi, to'xtash to'g'ri keladi, to'xtalish to'g'ri keladi qarindoshlar. Biz insonning dushmani ikki xil shayton bor. Birisi jindan tarkib topgan iblis boshliq bir turlik shayton, yana birisi insondan tarkib topgan shayton. İnsandan tarkib topgan shayton insonning o'zining nafsi shu. Avval insonni o'zining nafsi yomonlikqa buyuruydi. Buning ismi shayton. Agar buningdan o'tib ketgan vaqtida andan keyin jindan bo'lgan shayton insonning tomirlarida qon mangadigan urlarda mangadigini o yana bir shayton bo'ladi. U hujumiga o'tadi. Endi insonning hamrohi dedi Qur'on buni. Qarin ifodasi insondan ayrılmaydigan nokta. Çünkü meyli insanın nefsinden ibaret insani şeytan bolsun, ya ki cindin boğan şeytan bolsun, hemmisi insanga o kadar yakın ki insanını hergizmi kana qılmaydı, kuyvetmeydi. Ama bu yakın digerlik, yaxşı görüp digerlik emas. Dünyada kişiler birisi-birisini yaxşı körüşkende kılıdı, yamanlıklarga birisi-birisini tavsiye kılıp apırıcıdı, ama ahirette hemmisi tamamen öz vazgeçidir. Sure Zuhraf'ninki 67. ayetinde el-ahilla dostlar o günüste bəzi düşman. İlla ki muttaqillah, taqvala, yaxşı yolda manqallar. Bular dünyadan birisi-birisini yaxşılıqqa tavsiye kılattı. Ahirette şu yaxşılıqның mukafotini olgandan keyin muhabbati texmi chiqaydi. Sen meni dunyoda manda ishqa buyurganding, shuning natijasida men ma mukofotga erishdim. Texmi muhabbati chiqaydi. Ammo mayli insondan bo'lsin, ya'ni o'zining nafsi yoki atrofidagi yoki jindan bo'lsin, shaytonlarga uchun desa, qiyomat kunisi yoki dunyodan ketib birinchi qiladigan ishi shularga la'nat qilish. Shu hatto şeytanı bizni voz kechadi. Deydi ki şeytan kıyamet günü Sure İbrahim'in 23. ayeti deyilgendek وَمَا كَانَ لِيَ عَلَيْكُمْ مِنْ سُلْطَانٍ إِلَّا أَنْ دَعَوْتُكُمْ فَسَجَبْتُمْ لِي. Mening hech kuchim yo'qdi. Sizlarni tartib akagodek bir moddiy kuchim yo'qdi, yoki qanoat qildirolg'idek bir pokit hujjatlarim yo'qdi. Faqat qildim, chaqadim, keldinglar. O'zinglarga hech tanlamaga da'vatidi. Bu yerda shayton bizni kulumuzdan tatip ekilip mecburi şekilde maaşını kıl, anı kıl, digizgide kuch yok. Ya ki akli cihetten bizni qail qılalgıdak bir delilimi yok. Fakat nima desa, bizge bazı narsalarni güzel ko'rsatdi, yomonliklarni chiroyli, yaxshilik ko'rsatdi. Biz shuni qanday qilamiz? Agish bilan mangamiz qiyomat kunisi mushni deb endi men bilan ishing yo'q. Fala talumuni ve lumu anfusakum. Manga malamat qilmanglar. O'zingizga malamat qilinglar deydi shayton. Yana bir oyat uchun deydi: "Ma ana bi musrixikum va ma antum bi musrixiyya." Sizlar menga yordam qilolmaysizlar, men sizlarga yordam qilolmayman. Foydasi yo'q, katta dunyoda. Chunki inson dunyoda qilgan har ishining jazosini öz üstüge oldu ki Sure İsra'nın 13. ayet degandek ve kullu insanin eldemnahu ta'irahu fi unuqi. Biz her insanın qilgan ishlarini bo'yniga olamiz deyapti. Demak, endi shaytonni o'ziga do'st tutganlar oyati deyilgandek, shaytonni o'ziga yaqin qilganlar hech oxirida foydalanmaydi ki foydasiz aralashganligimiz uchun, yaqin kelganligimiz uchun eng cho'ng ziyon chiqadigan yaqin del şeytanın yakınlığı. Şu ahir ayetinin ahirisinde ne deydi Allah? Fesa'a karina. Yani insan şeytanın özgü yakın tutudu. İnsan şeytanın özgü yakın tutudu. Ama bu yakınlık bizge hasret, nadamet ekildiği yakınlık ki bunun yaxşılık qana qılmaydı, çıkmaydı deydi. Yani ayette azraq tegishib o'tib ketgan bir nokta men biraz izohlashni to'g'ri topdim. İnsanın iki xil narsa azdırdı. Birisi nefs. Bu insanın şeytanının temsilcisi. Yeni birisi üyemeyle üzerine nefs olsun ya ki başkaları olsun. Yeni birisi şeytan, yani cin temsil kılıdığan iblis başlık. Cinden ibaret, cin ve cinnin koşullarından ibaret şeytan. İki xil şeytan var.
Qur'oni Karimda ikki xil shaytonni mana shaklda tasvirlaydi Alloh. Va kazalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan. Har qanday payg'ambarga bir dushman qildik deb bo'lib, shayatinil insi val jinn. İnsan jinning shaytonlari ikki xil shayton bor. Yuhi ba'duhum ila ba'd zuhrafal qawli ghurura. Shu inson jinlardan bo'lgan ikki xil turli shaytonlar shu qanday qiladi? Biz-bizni ozdirib ma'siyatlarga qana qiladi, haydaydi deydi. Endi diqqat qilsak, ikki xil shaytonning bizga vasvasa qilishi, ma'siyatlarga bizni haydashi biroz farqli. Nafsimiz odatda ko'pincha vaqtda shayton bo'lib bizni qanaqa vaqtda ma'siyat, gunoh ishlar qilgan vaqtda buning ko'pincha vaqtda alomatlari biz yaxshi ko'rgan nuqtalarda shakllanadi. Ya'ni bir ish bor. Biz buni ko'nglimiz tatidi. Yaxshi ko'ramiz, gunoh. Va shu ishni qilamiz. O'zimizcha shu vaqtida o'zimizga bu qadar tasalliyimizki, mushu ishni amnashta qilib qopdikanmi, Xudoyim kechira deb boshqa yoqqa o'tmaymiz ko'p hollarda. Ya'ni nafsi insoniy shaytonninki tamsilchisi bo'lgan nafsininki insonni boshlashi ko'pincha vaqtda mana shaklda bo'ladi. Endi jindan bo'lgan shaytonlarchi, uning bizni azdug'anning vasvas qilganning alomati qanday desa, o'g'il shakldagi shaytonning azdug'anning alomati bizga bir narsa yaxshi ko'rish, yaxshi ko'rmaslik masalasi ikkinchi masala bo'lib qolib, bizni bir ishni qildiradi. Agar u ishni qilmasak yoki muvaffaqiyatli bo'lanmasa, yana bir ishga yo'tkaydi. Takror taki bizni azdirib, o'zining maqsadiga yetgan qadar uni to'xtamaydi. Ya'ni nafs bizni ko'pincha holatda biz yaxshi ko'radigan doirada qana qiladi bizni azdiradi. Agar shuni petib kelsak, shayton kelmaydi bizga. Chunki bu bizning nafsiy shaytonimiz, vujudimizdagi shayton yetadi bizga. Agar biz nafsimizdan eshib, o'zimiz yaxshi ko'radigan bu ishni qilmasak jinoyatda, o'zimizning nafsini yengilgan vaqtimizda shayton keladi, bizni mayli yaxshi ko'rsakdi, yaxshi ko'rmasakdi, jinoyatga, ma'siyatga, uningdan buningga qanday qilib o'tkaydi. Bu shayton bilan insonning adovati qarindoshlar. Tarixiy adovat. Ta Adem alayhisolatu vasallamni yaratib Alloh ikrom qilish uchun, hurmatlash uchun malaikalarni sayda qildigan vaqtida, ta'zim qilishga buyurgan vaqtida shayton, ya'ni iblis o'zininki buningdan darajasi yuqori ekanligini da'vo qilib turib, qana qildi? Sayda qildi, unimidi rad qildi, kafir bo'ldi. Adovat shu vaqtdan tortib boshlandi va shunda va'da qildiki, Allohga shunda dediki, la'udanna lahum siratakal mustaqim. Men ularni azdirish uchun sen to'g'ri yo'lda o'tirma deydi. Mushu oyat bizga bir narsani beradi. Ya'ni bayatni dedim ya men. Bizni nafsimiz azdirib bir ma'siyatga tushib ketib bo'lsak, shayton kelmaydi. Chunki shayton gunohning qishig'iga kelmaydi. Shunga kofirning orasiga adaddan ziyada shayton kirmaydi. Munofiqlarning orasiga adaddan ziyada shayton kirmaydi. Pasiqlarning orasiga shayton kirmasin bo'ladi. Chunki ular o'zi shaytondan eshib ketib qolgan. Kishilik klublarga kirmaydi shayton. Chunki u yerda shaytonning qo'rqadigan ishlar bor. Shayton nerede turadi? Masjidning eshiginin oldida turadi. Maktablarda turadi, o'quv madrasalarda, yaxshi yo'llarda, jihad maydonlarida turadi. Mu'min to'g'ri ishni qilaman deb mangadigan yerda turadi. Oyat la'udanna lahum siratakal mustaqim. Men sen tarafga mangadigan ularning sening to'g'ri yo'lingda o'tirman deydi shayton. To'g'ri yo'l ustida o'tirib, andan keyin qanday qiladi? Ozdiradi bizni. Shunga qarasanglar, xuddi musulmonlar o'zaro bir-biri bilan ziddiyatlashidigandek, musulmonlar orasida fitna chiqdik. Qarshi tarafdan fitna yo'qdek. Mushqa shayton yo'q ularning orasida. Shayton kimning orasida bo'ladi? Bizning oramizda bo'ladi. O'chmanlikni bizning oramizda tarqatadi. Bexillikni bizning oramizda tarqatadi. Zaharni bizning oramizda tarqatadi. O'lim, o'ltirish, fitnalarni bizning oramizda paydo qiladi. Chunki musulmonlar to'g'ri yo'lda, mu'min to'g'ri yo'lda. Dal shayton to'g'ri yo'lda o'tirib, bularni azdurmoqchi bo'ladi qarindoshlar. Ya'ni shayton maktabri shayton.
Bir odam shunda men chiqim qilaman degan vaqtida, pul xarjlayman degan vaqtda, imkoniyatlarimni Alloh yo'lida qarindoshlarim uchun sarf qilaman degan vaqtda hemen şeytan onun qashig'i paydo bo'ladi, uni qo'yatmaydi, hamra bo'ladi, ozdiradi, riyo qildiradi. Shunga boshqa biz bu qishimizga hamra bo'lib olgan shaytonning keyniga kirsak olmaydi-ku, chunki buning natijasi obdan chiqmaydi. Buning do'stligi yaxshi do'stlik emas, buning hamroligi yaxshi foydali hamrolik emas. Oyatning eng oxirida shunga eskartildiki, fasa'a qarina. Şeytanınki hamroligi bek yomon hamrolik. Chunki naq foyda olay deb qolgan ishning foydasini yo'q qiladi. Xuddi tijorat qilib kashkicha bir do'konda yig'ilgan butun pullarni ko'pidek o't tashlab etgandeklar. Ish qilib, chiqim qilib, jihad qilib, hayotida ilm o'g'itib, boshqalarga yaxshilik qilib, qiyomat kuni Allohning oldiga borsa, quruq, hech nima yo'q, hech nimaga erishamagan odam qilib qo'ydi bu shayton. Shunga bu shaytonning hamroligi biz xohlaydigan hamrolik emas, bizdan neri ketkizadigan hamrolik. Undan keyingi oyatda 39-oyatda Alloh subhanahu va taolo shunda deydi: "Va maza alayhim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumulloh va kana Allohu bihi alima." Alloh subhanahu va taolo bu yerda bizga bir qayg'an shaklda bir ifoda qo'llanib buni davatidi. Bu Allah'a iman etsa, ahiret günüge iman etsa, Allah buluğu bergen imkaniyet rızıktan sarf kılsa, nemi ziyan bulağı davatıdı? Bir sual, addi sual, bizni oyunuşu çakırvatıdı. Allah bulağını obdan biledi. Allah bulağını obdan biledi, yani bilgüçe. Yani bu yerde, mâze aleyhim, digendeki aleyhim ifadesinden, biz şunu alımız ki, nemi ziyan buludu? Bizga manda bir narsani eskartdi. Bir odam bor, hayotida Allohning deganini qildi. Iymon etdi, oxirat kuniga iymon etdi, jihad qildi, ilm o'rgandi, o'zining qarindoshlari uchun xizmat qildi, musulmonlar uchun xizmat qildi, jamiyat uchun xizmat qildi, dini uchun xizmat qildi, millat uchun, vatan uchun xizmat qildi. Yana bir odam bor, tam aksi yo'l tutmangdi. Ziyon solsa soldiki, qanaqamidi ziyat payda yetkazmadi. Endi mush ikki odam dunyodan ketgandan keyin agar farzand bittaqdir, qiyomat degan narsa yo'q, tirilish degan narsa yo'q, oxirat jannat do'zax degan narsa yo'q bo'lgan taqdirda ikkisiga nima foyda, nima ziyon? O'zining millatiga, o'zining vataniga, o'zining jamiyatiga foydali qilib ish qilib ketgan odam bilan askilik qilib, yomonlik qilib, ziyon solib ketgan odamning qaysi foyda olgan bo'ladi? Agar qiyomat yo'q degan taqdirimizdami? Va yana qiyomat bor degan e'tiqodda biz. Qiyomat bo'lsa, yana ziyon tortadigan kim bo'ladi? Ikkili xil ahvolda. Biz yana bir xil ahvolni farzandlik taqdiri davatimiz. Bizning e'tiqodimizda 100% uningga qat'iy shak qilmaymiz. Agar qarish tarafninki kuffarlarning, dinsizlarning nazarini misolga deb turib qiyomat kunigacha yo'q degan taqdirdami, yaxshilik yo'lda mangan odam bilan yomon yo'lda mangan odamning ikkisining selishtirmasi o'lgandan keyin qaysi ziyon tortadi yani? Yaxshilik qilgan odam nima ziyon bor? Amma qiyomat bor, hisob bor. O'lgandan keyin tirilimizki, u vaqtni hisoblasa qo'yma, butlay ziyon tortadimi? Ziyon tortadiganlik qiyin. Ashta emas degan taqdirdami, nima ziyon bor? Qur'onning ma savoli bizni har tarafga olib boryapti. Qiyomat bo'lsa, keskin bo'ladi. Jannat, do'zax bo'lsa, keskin bor. Hisob bo'lsa, keskin bor. Tabiiyki, masala nihoyat oydin. Kimning ziyon tortadiganligi har qanday odam bilgudek darajada ayon. Agar bo'lmagan taqdirdimi, xuddi kofirlar, dinsizlar o'ylagandek, yana ziyon tortadigani nima? O'zining diniga, millatiga, xalqiga, jamiyatiga, davlatiga, oilasiga yaxshilik qilib ketgan odamning tortadigan nima ziyni bor? Alloh manda savol qo'yibdi bizga. Endi mush oyat
Muşu Allah'ın kaygan şekilde koygan bu suali bizge yeni bir narsani eskertidi. Qanday eskertidi? İnsan hayatda tanlaydigan yol jihatda qiladigan ishlarda tamamen ixtiyorlikka ega. Biz bunu bek ko'p ta'kidlayapmiz buni. Allah'ın bu yerda nima ziyon bo'ladi degan savoli insonga to'liq ixtiyorlik berilganligini. Mana bir savolga ortiqcha mazmundan sirt ma gapni chiqaryaptimi? Taqdir masalasi haqida Allohning butun ishlarini yezib bo'lganligi ta Adem alayhissalom yaratilgandan ta qiyomatga qadar butun ishlarni yezib, hamma ish taqdirda putilib bo'lganligi bir aqidamiz bor ya bizningki. Ko'pincha kishilar ma'qul aqidani xato tushunib olib, Allah ilgili yezib bo'lgan, belki putib bo'lgan ishlar biz o'zgartirmaymiz. Bir xil bo'shanliq ortaga chiqadi. Yoki Allah ilgili putib o'tib, bir odamning yaxshiligini, yomonligini putib o'tib, andaki onu andaq yaxshilik qil, yomonlik qil deb undan hisob elishi bu mantiqliqmi deydigan bir savol chiqadi. Dal mushu oyatdan men sizlarga shu savollarga qarata bir javob berishni to'g'ri topdim. Mushu oyat bizga nima naskartdi desanglar, insonning oldida qo'yilgan to'liq ixtiyorlikni ifodalaydi. Insonning hayotida to'liq ixtiyorlik bor. İnsan o'zining kufr yo'lida mengishni tanlay oladi. Mu'min, yani iman yo'lida mengishni tanlay oladi. Iman kirib bo'lgandan keyin tabiiyki imonning bir taraf shartlari bo'lg'achqa uni o'rindashga majbur, ammo yo'l tanlashda tamoman ixtiyorlikka ega inson. Bu yerdagi Allohning ilgari hamma narsani yezivatganlik masalasiga kelsak, qudrat shaklidagi yezivatish bilan ilm shaklidagi yezivatish o'xshamaydi. Buni tushundirish uchun bir misol olay. Allah ilgari keyin har qanday bir misoldan o'xshashdan xoli, paktur, munazzahdir. Men sizlarga masalani tushundirish uchun bir misol elishga majbur ya'ni. Bir maktabning mudiri kelib, bir o'quvchiga qimmat baholiq bir mukofot keldi. Bu mukofot maktabimizdagi birinchi darajalik o'quvchiga beriladi deb bir sinfning mudiriga, bolalarga, bir o sinfning sinf mas'uliga imtihon o'rinlashtirib, imtihonda yuqori chiqqan o'quvchiga mukofot berishni degan vaqtida sinf mas'uli balkim bundoq desa. Imtihon olish hojatsiz. Bizning paloni sinfdagi pukuni hamma bolalardan yaxshi. Onun neticesi mutlaka yuqori chiqadi. Mukofot shuningga loyiq deyilsa, mudir yo'q. Gerçi shuningga loyiq eng yuqori bo'lsin, lekin buni natijaga qarab turib berishimiz kerak. Imtihon o'rinlashtirildi. Deb imtihon o'rinlashtirildi. İmtihanda ras shu o'qituvchining degandek shu o'quvchi qozondi. Birinchi oldi va mukofotni oldi. Endi mushu jarayonga qaraganimizda mudir bilan sinf mas'ulining o'tiridagi shu o'quvchining ko'zlab bo'lganligi, shu o'quvchining bu mukofotni oladi deganligi, oldin a'lo farz qilib bo'lganligi, mush jarayonlarning hammasi shu o'quvchining imtihon savolini yezish jarayonidagi qadamlarga ta'sir ko'rsatmaydi. Ya'ni shu o'qituvchisi bu o'quvchi javob beralaydi, imtihonni yuqori oladi, mukofot oladi deganlik uchun yoza olamdi yoki o'zi yoza oladi, o'qituvchisi buni biladi, shunlashqa oldin ola bunda demdi. Bu yerdagi masala Allah subhanahu va taoloninki masalani oldin ola butunlay yezib o'tganligining o'zi nima desanglar, Allah butun dunyoda kimning qachon tug'ilib, qanday yashab, nima ishlarni qilganligini oldin bilgach yezib o'tganlik, bu yezib o'tish insonning ish faoliyatiga ta'sir ko'rsatadigan yezib o'tish emas, balki inson ashta qiladiganligini Allah biladi. Yo'lning o'ng tarafida mangadiganligini, so'l tarafida mangadiganligini Allah biladi, shu shaklda yozadi. Bu sababli qanday hadisga yo'liqmamdi, qachon qaysi shaklda ag'rib, qaysi shaklda saqaydi, buning hammani Alloh subhanahu va taolo oldin qana qiladi. Bilgach yezib o'tadi. Ya'ni insonning yo'l tanlashda tamoman nimasi bor, ixtiyorligi bor. Insonning ixtiyorligi yo'q ishlar bor. Masalan, qaysi millatdan tug'ilishi, nereden tug'ilishi, qaysi ota-onadan tug'ilishi, urug'ligi, semizligi, egizligi, pakoligi, masalan, qachon tug'ilishi, qachon vafot etishi insonning ixtiyorligi emas. Ammo inson dunyoda yashashga tub asosiy maqsad bo'lgan imtihondan o'tish, hayotda o'zining jannatga loyiq ekanligini isbotlashdan iborat bo'lgan bir nuqtada
tamamen ixtiyorlik ega. İnsan şu işlarni qilib turib oxirisida onun neticesi girişidir. Eğer undaq değilmese bu bir mantiqsizlik olur. Yani Allah onu mecburi yezi ötüp bütün işlerini Allah belgili ötüp o Allah belgili boyunca qilib andikin bunu sen yaxshilik qilding yomonlik qilding deb dozaq yoki jannatga suv o'tish bu mantiqsizlik ham bizning oyat hadislardan tushunganimiz bu emas, belki tushunganimiz boshqa shaklda bo'ladi qarindoshlar. Şoňaşqa men bunu bu noktalarga nereden keldim? Bugungi oyatda 39. oyat Allah insonga koyuvatıdı. Depaqa nimiz yanba devatıdı. Yani maza alayhim eğer iman etip qalsang mesela ahiret günüge iman etsen Allah'a iman ahiret iman etip ve Allah beger etsin çıkım qilib yaxshi yo'llarga hajlab qilsang bunun mutlaka ahirette neticesini görürse. Ahiretin aldığı dünyada neticesini görürse. Ama nimiz yine var bunu devatıdı. Ben bayattın yani üzerimden bazı fikirlerimden koşup dedim ya bil perz ve takdir xuddi dinsizla dava qilganidek ölgenden keyin tirilish bo'lmagan taqdirda mı nimiz yanba. İnsan özünün üçün, özünün ailesi üçün, özünün cemiyeti üçün, özünün milleti, özünün devleti, özünün dini üçün hizmet qilganning nimizini var. Özünün maddi, manevi imkoniyati bilan ular üçün hizmet qilganning nimizini var. Tabii ki ahiret var, cennet var, do'zax var, hisob var, qilganning hammasining mukofoti oldiда var, qilmaganning jazosi oldiда var. Bu iniq mesele eğer yok degan taqdirdimi nima ziyni var insonga? Allah insonga bergan ixtiyorlik noktasını insonga bu kayışlab atadiki, nima uchun bu yaxshilik ishni, iniq yaxshi ishni qilmaysa degan shaklda savol qo'yatadi. Allah subhanahu va taala har narsani to'liqqina qiladi, biladi. Bugun vaqt munosabatimiz bilan mushada to'xtaymiz. Ayetning munosabatlik 40-oyatmi bugungi hozirgi oyatga munosabatlik oxiridagi Allah har narsani bilguchi degan mazmunning natijasi davomlashgan bir shaklda 40-oyat davomlashadi. Vaqt munosabat bilan mushada to'xtaymiz. Qolgan mazmunlarni keyingi qatimliq darsimizda so'zlaymiz. Kurash kucham manglarni Allohga omonat qildim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.